Zokir aka Ochildiyev. Zokir aka shu sizni birinchi marotaba o'zi ko'rganda bilasizmi, juda ham jiddiy inson deb o'ylaganman-da, hattoki birinchi marotaba salom berishga ham qo'rqqanman sizga, lekin keyinchalik o'sha to'y tadbirlarda, hashamlarda ko'rishganimizda juda ham bir hazil mutoyibaga boy, xushchaqchaq insonligingizga amin bo'lganman. Yaxshi keldingizmi Zokir aka? Yaxshi keldim, yaxshi ketib olsam bo'ldi. Sizlarning gaplaringiz bitta narsani esga solyapti. Mana oq rangni hammamiz yaxshi ko'ramiz, shodlik ramzi deb, lekin oq rang hamisha ham shodlik ramzi bo'lmaydi. Chunki kafanning rangi ham oqda. Qora rang hamisha ham qabohat, haligi zulmatni bildirmaydi, chunki Ka'baning rangi qora bo'ladi. Eng go'zallikni qora rangda ko'ramiz. Mana shu insonlarni ham tashqi ko'rinishiga qarab baho berish kerak emas. Nilufarxon uni o'sha xulqiga, odobiga qarab uni go'zalligini aniqlasak bo'ladi. Agar erkaklikni yuqori belgisi agar ovozda bo'lganida edi, erkaklarga eshak namuna bo'lgan bo'ladi. Yoki ayollarning nafosatiga agar ochiqlik agar yuqori baho berganda edi, eng nozik xilqat dunyoda maymun bo'ladi. Mani maslahatim sizlarga tashqi ko'rinishga qarab baho bermanglar demoqchiman.